Bugün hiç bir insan özünün hayatıya bir fark bulmasa, özünün farzandları, ailesi, vatanı hayatıya, takdirge bir fark bulmasa, oylayman ki, konstitutsiyamızın loyihasi ilan kılıngeliğe bir fark bulmaydı. Onun içindeki her bitti modda, onun için ahamiyetki ge boladı. Şahsan özüm ona sıfatıda bazı osha moddalarni kuzatib turib xursand bo'lgan bo'lsam, farzandlarimning ertangi kuniga bo'lgan ishonchning mustahkamlanganligini kuzatgan bo'lsam, o'qituvchi sifatida 52-chi moddadagi jumlalarni ko'rib beixtiyor ko'zlarimga yosh keldi. Chunki hali yaqin-yaqingacha hozir ham kuzatishingiz mumkin, ayrim ijtimoiy tarmoqlarda, axborot olamida osha maktablarda bo'layotgan o'qituvchilar borasida kelib chiqayotgan ziddiyatlar, ularning shani, qadrining pasaytirilgan yoki obro'sizlan tergan holatlarni ko'rishimiz mumkin da. Mana shunday bir paytda o'qituvchining shani ko'tarilgani, uning o'sha qadri qimmati qonun bilan belgilangani, himoyalangani bir ustoz sifatida, pedagog sifatida meni ham bir xursand qildi. Chunki hech bir davlatda ta'lim yoki bo'lmasam tarbiya o'qituvchisiz amalga oshirilmaydi. Ertangi kunning bunyodkorlari bo'lgan o'qituvchilarning qadriga bo'lgan, shaniga bo'lgan hurmat aynan qonun bilan belgilab qo'yilgani har bitta ustozni o'zini kasbiga bo'lgan sadoqatini, mehrini oshiradi deb o'ylayman. Unda jumlada shunday deyiladi: O'zbekiston Respublikasida o'qituvchining qadri, qimmati, shani qonun bilan himoya qilinadi. Ya'ni bizni kelajagimizni, ma'naviy, madaniy boyliklarimizni keyingi avlodga yetkazuvchisi hisoblangan ustozlarning o'zini o'sha qulay sharoitlar yaratish, uni kasbiy jihatdan o'sishiga, moddiy jihatdan farovon bo'lishiga barcha shart-sharoitlarning yaratilishi mana shu o'sha demak qonun moddalari bilan belgilab qo'yilgan. Jamiyatimizda istiqomat qilayotgan har bitta inson yangi qonun loyihasiga, bosh qomusimiz loyihasiga befarq bo'lmasligi lozim. Chunki bu aynan ularning kelajagi uchun, taqdirlari uchun hal qiluvchi moddalar hisoblanadi. Men barcha yurtdoshlarimizni referendumda faol ishtirok etishga chorlab qolaman.